مرحبا مرحبا جالس بالين زمانوی بخشلر اینا من شو نام نیشت کنم سوال پیدا بود نگه اینا زمانوی بخشلر مرحبا اولا برا سلام علیکم بو سوال از گه قصد چه جواب بیرم زمانوی بخشلر این حاضر گه کنده اگه یاشلر ده جلب قلیف بخشلی سنه دیگه نه قزقتش مقصد ده بز بیت بوکس یوم تن لدک Demak zamonaviylik va qadimiylikni bog'lagan uyg'unlikda. Albatta. Avvalambor keling tanishib olamiz. Ismingiz? Mening ismim Ismanjon Kromov. Xo'p, sizniki? Ahror Baxshi Qishvaqt. Egamberdiyev Muhammadjon. Talabasizlar-a hammangiz? Qayerda tahsil olasiz? O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti. Aha, nechinchi bosqichda? 3-kurs. 3-kurs. Yaxshi. Barchangiz bitta bosqich talabalarisiz. Bilasizmi, sizlarni anchadan beri taniymiz. Ahror Baxshini endi umuman tanimagan yoshlarimiz ham kam. Lekin maktab sizning ijodingizdan bir bahramand bo'lmasak, bu quruq gap bo'lib qoladi. Shuning uchun agar bir tayyorlangan tayyoronangiz bo'lsa, marhamat. Sizlardan ajoyib ijro kutyapmiz. Sizlardan bitta tayyorlanib turasiz. Dasturimiz so'ngida aynan siz yakunlab berasiz. Endi dasturimiz yangi yilga bag'ishlangan qisqa qo'shiq bilan tayyorlandik. Men sizni bo'lishga majburman. Dasturimiz o'zi deyarli yakunlab qoldi. Bizda viktorina g'olibi bor. Tezroq g'olibni e'lon qilaylik va bog'lanaylik. Men vaqtni qizg'onayapman, to'g'risi. Hozir biz g'olibni e'lon qilamiz. Demak, birinchi savollarga javoblarni e'lon qilamiz. Birinchi savolga javob bu Shumbola asari muallifi G'ofur G'ulom. İkinci savolga javob Oloy bozori Yunusobod tumani hududida joylashgan va uchinchi savolga javob O'zbekiston Kubogini futbol bo'yicha Olmaliq jamoasi qo'lga kiritdi. G'olibimiz esa 18:47 abonenti g'olib bo'ldilar. Bog'lanish imkoniyati bormi bizda? Bog'lanish imkoniyati bor, vaqt negadir yo'q, lekin bog'lanaylik Ulug'bek, qisqagina xayrlashamiz faqat iltimos g'olib. Efirdan keyin Nuriddin aka bilan bog'lanib aynan g'olib bilan gaplashamiz, ular bilan g'olibliklari bilan tabriklaymiz. Hozir esa mana shu soat bizga dushmanlik qilyapti. Demak, hozir viktorinamiz g'olib emas. Viktorina g'olibi bilan emas, faqatgina sehrli sandiqcha bo'yicha aloqaga chiqa olamiz. Tushunarli. Demak, sehrli sandiqchamizdagi hayvonni topgan, aynan qaysi hayvonni topgan g'olibimiz bor. O'zi topildimi g'olib? Nuriddin aka, aloqada? Bormi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nuriddin aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Xayrli tong. Barchamizni hozir o'ylantirayotgan savol, g'olib bormi?
Yok, hali topilgani yok cevabı. Aha, demek qiyin savol. Farangiz qiyin savol ekan bu. Lekin qandaydir bir yordam bera olasizmi? Ya'ni bir qisqacha ma'lumotmi? Qo'shimcha yordam. Kel tomoshabinlarimiz topishi uchun. Yordam jonjonni beradimi? Yana ham kellashadimi deyman bu javobni topish. Agar istasiz aytish mumkin. Istaymiz. Agar sizlarni o'ylantirmasa, bu jonivorning narxi oltindan ham qimmat turadi. Aha. Demak, 1 grammi 1 gram oltindan qimmat turadi. Qorotga qo'ygan, tortsangiz. Jonivorning narxi oltindan qimmat. Uning sifatlariga yana bir qo'shimcha yordam tariqasida. Nurdin aka faqat qiyinlashdi menimcha. Muxlislarimiz qidirib ko'rishadi. Rahmat kattakon Nurdin aka, siz bilan yanada aloqada bo'lib, g'olibni aniqlashda davom etamiz. Rahmat Nurdin aka, bizda esa ajratilgan. Biz xayrlashmaymiz har doimgidek yangi kun dasturi jonli efirda hech qanaqa yozib olish yoki boshqa turli xil amaliyotlarsiz jonli efirda o'z yakuniga yetmoqda. Siz bilan faqat ko'rishguncha deb qolamiz. O'zingizni ehtiyot qiling azizlar, yana yangi kunda ko'rishamiz. Hafta siz uchun ajoyib marralarga ahror baxshi tayyormisizlar? Marhamat. Yangi yil muborak bo'lsin. Barchaga qut baraka omadli kelsin. Yangi yil muborak bo'lsin. Barchaga qut baraka omadli kelsin. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All was one is to rock and one song on this way. Ko'rishguncha.